Assalomu alaykum. Ayni paytda biz Chirchiq shahridamiz. Ya'ni fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Chirchiq tumanlar arosida binosi yonidamiz. Xabaringiz bo'lsa kerak, biz avvalroq, ya'ni 23 sentyabr kuni Xalq ta'lim vazirligi va Qobil Do'stov o'rtasidagi sud jarayonlari haqida reportajlar e'lon qilgan edik va mana shu sud jarayoni vaqtincha to'xtatilgan edi. Ya'ni buning asosiy sababi sifatida o'sha sudya tomonidan tayinlangan sud lingvistik ekspertizasi edi. Ya'ni Qobil Do'stovning video murojaatida Xalq ta'limi vazirligiga nisbatan aytilgan so'zlarda haqorat, tuhmat yoki ularning ishchanlik obro'siga zarar yetkazadigan so'zlar bormi, yo'qmi? Shu haqida mutaxassislar xulosasi kerakligi haqida hukm chiqargan edi va vaqtincha sud jarayoni to'xtatilgan edi. Bugun, ya'ni 4-noyabr sanasida mana shu sud ishining navbatdagi majlisi bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Demak, ushbu binoda biz jarayonni birgalikda kuzatamiz. O'zimni Xalq ta'lim vazirligi va Qobil Do'stov o'rtasidagi sud jarayonini kuzatyapsizmi? Sizda qanaqa fikrlar bor mana shu jarayonni kechishidan? Endi hozir buni kuzatib kelyapmiz. Hozir bizlar bu to'g'risida bu to'g'ri qilyapti, bu noto'g'ri qilyapti deyishligimiz tarafdorchilik bo'lib qoladi. O'shaning uchun biz suddan keyin o'zimizning fikrimizni bildiramiz. Ertaga sudga bosim bo'ldi, bir tarafga o'tdi deputatlar degan fikr bo'lmasligi uchun. Lekin muayyan aniq o'zimizning fikrimiz bor. Mana sudyalarga, sudlarga, aholida yoki deputatlar orasida qanchalik ishonch bor? Qanchalik darajada o'zgarib oldi deb sud? Aholi o'rtasida buni ochiq-oydin aytishimiz kerak. Ishonchsizlik tuyg'usi uyg'onib bo'lgan. Kuchli demoqchi. Kuchli. Bu hammamiz biladimiz jamiyatda yashaganimizdan keyin. Biz endi suddan bir narsani so'rardik. Odilona sud, sudya qaror chiqarishdan oldin o'zini ichgan qasamyodini esdan chiqarmagan holda tarafdorlik qilmasdan, ya'ni o'sha o'rtada neutral turib adolatli qaror chiqarsa, biz shu tarafdamiz. Hurmatli fuqaro, sizning ishingiz sizga o'ralmaydi. To'g'rimi? Sizni sudga o'ralmaydi. Hozir boshlanmoqda. Sud egasi Demak, da'vogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar Do'stov Qobilga nisbatan tashkilotning qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish to'g'risidagi da'vo arizasi bo'yicha qo'zg'atilgan fuqarolik ishi yuzasidan sudning 23 sentyabr 2020 yildagi ajrimi bilan sud lingvistika ekspertizasi tayinlanib, fuqarolik ishi ish yurituvidan to'xtatilgan edi. Hozirda sud ekspert xulosasini taraflar xonasi olishdi. Da'vogar oldinglar ekspertiza xulosasini. Javobgar oldingizmi? Prokuror sizam oldingiz. Ekspertiza xulosasi bo'yicha tanishib chiqdinglarmi? O'qish shartmi? O'qib beraymi yoki o'qib beraymi? Xulosalarga ruxsat bersangiz, shu ekspertizadan kelgan asl hujjatlari bir qator mavzular.
Fuqarolik ishi bo'yicha ekspertizadan bergan xulosasi. Shu arzdan ajrimdan keyingi protsessor hujjatlari. Marhamat. Demak, fuqarolik ishi bo'yicha ekspertiza xulosasi qabul qilindi. Demak, sudga taqdim qilindi. Sud fuqarolik ishini tiklash bo'yicha taraflardan fikrini nima qiladi? So'raydi da'vogar. Sizni kiris. Demak, sud alohida xonada qoladi. Ikkilikka chiqib turasiz. Tiklash masalasini qatnashib. Nodira. Kirdi, aha. Sud ajrim qiladi. Davlat O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar do'st qabulga nisbatan tashkilotning sha'ni, qadr-qimmati va ichkilik obro'sini himoya qilish to'g'risidagi da'vo arizasi bo'yicha qo'zg'atilgan fuqarolik ishi bo'yicha sud ishi tiklansin. O'tiringlar. Demak, ekspertiza xulosasi bo'yicha qanaqa bo'yicha bor? Iltimosnomalar. Da'vogar sizda bormi iltimosnomangiz? Yo'q, iltimosnoma yo'q. Hurmatli sud, ruxsat bersangiz, ekspert manba berilgan endi xulosami bu bayonnoma, aslida ekspertiza bayonnoma beribdi. Mana shu bayonnomada qatnashgan har bir mutaxassisni sud majlisiga chaqirib, o'zimizni qiziqtirgan savollarimizni berib, ish holatiga aniqlik kiritishimiz kerak. Shu sababli mana shu xulosada imzo qo'ygan har bir mutaxassis sud majlisiga chaqirishni so'raydi. Qaysi masalalarga oydinlik kiritdi? Chunki bu yerda mana hozir mana borib shu ish hujjatlarini ko'rib keldim. Bizda O'zbekiston Respublikasining sud ekspertiza to'g'risidagi qonuni bor. Bu ekspertiza ushbu qonun talablariga mutlaqo zid ravishda qabul qilingan. Birinchisi, agar asos kerak bo'ladigan bo'lsa, hozirdan ochmay, har bir mutaxassisi so'roq qilgan vaqtimda mana shu sud ekspertiza to'g'risidagi qonuni qaysi modda qaysi bandlari talablari buzilganligini mas'ud majlisdan to'liq isbotlab beraman. Chunki qo'limda bunga yetarli asoslarim bor. Shu sababli sud majlisiga mana shu ekspertlar guruhini barcha xodimlarini chaqirishni so'rayman. Bundan tashqari bu yerda har bir mutaxassis o'zini xulosasini berayotgan vaqtda 50-50 bo'lib qolgan holatlar bor, lekin xulosa qismida nimagadir manfaatlar qarama qarshiligi bo'lgan vaqtda qaysidir manfaat yutib chiqqanday tuyulyapti bu ekspertiza xulosasi. Shu sababli hamma mutaxassislari sud majlisiga chaqirtirib, so'roq qilish masalasini hal qilishingizni iltimos qilaman. To'g'ri, bugun 13-chi moddasiga muvofiq sud ekspertlarining xulosasini tartib belgilangan. Lekin mana shu bayonnoma tarzida endi baribir pedagog hozir sifatida va bayonnoma tarzida rasmiylashtirishgan, lekin buni bayonnoma ichida sud tomonidan qo'yilgan barcha savollarga javob hamda 23-chi moddada ko'rsatilgan asosiy elementlar mavjudligi uchun mazkur bayonnomani mana shunday qoldirishi hamda ularni bu yoqqa taklif qilish ehtiyoji yo'qligini
Malum menden qo'shimcha bordi. Birinchidan, hurmatli sudya, hurmatli majlis ishtirokchilari, bizda prokuror qatnashyapti sudimizda. Hurmatli advokat, siz bu prokuror bilan tanishdingizmi? Hozir bir sud majlisida sudya o'zining uniformasida o'tiribdi. Hurmatli prokurorimizni kimligini biz bilmaymiz. Na hujjatini ko'rdingizmi yoki guvohnomasini yoki formasi ham yo'q. Bu narsaga men to'g'risini aytsam ikkilanayman. Bu birinchisi. İkinci mesele bo'lsa, hurmatli sudya, bilasiz, xususan yani sudlarda mana bizdan ko'ra tajribaliroqsiz. O'ylaymanki, siz bu narsa bu xatoni ko'rdingiz, ya'ni ekspertlar xulosasida. Bitta narsani aytaman, ekspertiza xulosalari ekspertizaning me'yorlariga umuman to'g'ri kelmasa, qolipidan chiqqan holatlar kuzatilgan. Buni birinchi bandida ko'rishingiz mumkin va o'sha joyda adashmasam doktor yoki fan nomzodi, hozir familiyasini eslamayman, aytayaptiki, Qobil Dusov rahbariyatdan uzr so'rashi shart degan shartlar qo'yilgan. Ekspertiza xulosasi neutral holatda beriladi. U bizni protsessimizni umuman bilmaydi. Ya'ni bu protsessda ishtirok etmagan odam bu. Va xulosada u shart qo'yishini o'zi, ya'ni unga qanaqadir tashqi bosim bo'lgan va tarafkashlikni ko'rsatadi. Hech qaysi va xulosani noxolis chiqarilganidan dalolat beradi. Shuning uchun men iltimos qilardimki, hurmatli sudyadan buni Fanlar akademiyasi yoki Milliy universitet, ya'ni Milliy universitet O'zbekiston Respublikasidagi ayniqsa lingvistik ekspertizalar bo'yicha O'zbekistondagi yirik nuqta hisoblanadi. Shuning uchun Milliy universitetga tavsiya qilardimki, ya'ni buni yana qayta ko'rib chiqishini. Ya'ni buni xulosani bergan mutaxassislar ham mutaxassis emasligi aniq ko'rinib turibdi. Ya'ni ekspertiza bo'yicha mutaxassis, nomutaxassislar bu narsani non-professional baholashgan. Va iltimos qilaman hurmatli advokatimdan prokuror bo'yicha xulosangiz aytsangiz. Prokuror bo'yicha birinchi sud majlisida demak tanishtirilgan shaxslarga birinchi sud majlisida ruxsat berilgan sudlar aytmoqchi bo'lganlar O'zbekiston Respublikasi prokuratura bo'lsa qonunga asoslanib tasdiqlangan forma bo'lganlar esa nima uchun hozir kunda formada kelmaganlar yoki bir udasturini ko'rsatmaganlar haqiqatda prokuratura xodimimi yo'qmi shunga shubha bilan qarayaptida bular birinchi sud majlisida tanishtirilgan prokuror shaxslari aniqlangan. Yo'q, bizlar bunday guvohlik, guvoh bo'lmaganmiz bunga. Siz tanishtirgan balki bo'lishingiz mumkin, mana shubham bor, to'g'risini aytsam. Prokuror hujjatingizda. Hujjat bilan, lekin prokurorlarning birinchi sud majlisida o'zi tanishtirilgan, e'tirozlar bo'lmagan. Hurmatli advokat, bunga nima hozir hujjatlari yo'q ekan, hujjat sudga hujjatlar kiritilgan ishlar yozildi. Talab qanaqa hurmatli advokat, gapirsangiz, qanaqa sud talab qanaqa? Uniformada kelishga endi avvalambor bu holatga aniqlik kiritish sud vazifasi. Sud o'zini qonunda belgilangan tartibda sud protsessi ishtirokchilari, masalan, men advokat bo'ladigan bo'lsam, men qonunda belgilangan orderimni taqdim qilib, orqasidan guvohnoma ko'rsatishim kerak. Shundagina men ushbu protsessda qatnashishga ruxsat beriladi. Prokuratura xodimining haqiqatda shu yerda ishlashligi, haqiqatda buyrug'i bormi yoki yo'qmi, bu masalalarga sud aniqlik kiritish kerak. Bu narsalarga e'tibor bering. Marhamat, da'vogar nima qaysi bor e'tirozingiz? Hozir bildirilgan fikr sal motor deb hisoblanadi, chunki o'tgan safar ekspertiza belgilash to'g'risidagi ajrim chiqarilgan vaqtda javobgar tomonidan e'tiroz bo'lmagan, da'vogar tomonidan e'tiroz bo'lmagan. Javobgar tomon o'zini qo'shimcha savollarini bergan o'sha vaqtda Chirchiq pedagogika institutiga berilganligi to'g'risida hech qanaqa e'tiroz bildirilmaganligi uchun hozir qaytadan bildirilgan xulosalarni noto'g'ri, shuning uchun boshqa universitetga berish degan narsa bu mazkur faktlarni boshqa tomonga burishga harakat qilish deb hisoblayman. Shuning uchun bu talablarni, e'tirozlarni qabul qilmasligingizni so'rayman. Ruxsat bersangiz, mana shu holat bo'yicha yana bitta fikr bildirib o'tsam.
Hurmatli sud, mana prokurorimiz hozir o'zini fikrlarini bildirayotgan vaqtda ikkitasini chaqirish masalasini qo'ydi. Bu kim kelishi bizga bu fikrlaridan ma'lum. O'zi ekspertizada ikkita xodim Qobil Do'stovga bildirgan munosabatiga nisbatan salbiy munosabat bildirib, shart degan belgini qo'ygan. Demak, o'sha ikkita mutaxassis kelishi kerak ekan. Bizga ikkita emas, hammasi kerak. Sababi O'zbekiston Respublikasining sud ekspertiza to'g'risida qonunini 3-chi moddasida ko'rsatib qo'ygan sud eksperti xulosa berish uchun fan, texnika, san'at yoki hunar sohasida maxsus bilimlarga ega bo'lgan, belgilangan tartibda sud eksperti sifatida tayinlangan jismoniy shaxslar ekspert bo'lishi aniq qilib belgilab qo'yilgan. Bular faqat bu yerda imzo qo'yib bergan. Men atayin o'shaning uchun borib ish hujjatlarini ko'rib keldim. Shaxsi to'g'risida nimalar bor? Bu guruh qanday tuzilgan? Guruh tuzilishida kimlar ishtirok etgan? Bu yig'ilish qayerda bo'lib o'tgan? Kafe restorandami yoki haqiqatda zidaniyaning ichidami? Bundan tashqari har qanday berilayotgan mana tekshirishlarning xolisligi har tomonlama va to'liqligi. Sud ekspertining xulosasi qilingan fikrlarning asosliligi va ishonchliligi umum e'tirof etilgan ilmiy va amaliy ma'lumotlar bazasiga muvofiq tekshirish imkoniyatini beradigan qoidalarga asoslangan bo'lishi lozim. Xo'p, bular qaysi qoida asosida tekshirilishi kerak? Bundan tashqari har bir o'tkaziladigan tekshiruv davrida har bitta mutaxassis o'zini berayotgan xulosasi qanday ilmiy asoslarga asoslanganligi to'g'risida o'zini xulosasida to'liq bayon qilish kerak. Bu yerda faqat men bittagina so'zi imloviy ma'nosi haqida bildirilgan fikri ilmiy jihatdan ko'rdim xolos. Boshqa bironta fikr qanday ilmiy asoslarga ko'ra asoslangan? Asosiy hujjat bo'ladigan bo'lsa qaysi asosiy hujjat yoki qaysi ilmiy adabiyot? Bu holatlar bo'yicha hech qanday munosabat bildirilmagan. Bundan tashqari har qanday holatda sud tomonidan bo'lsin, tergov tomonidan bo'lsin, ekspertiza tayyorlanayotgan vaqtda ekspert birinchi bo'lib O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 238 va 240 moddalari bilan bila turib yolg'on xulosa berganlik uchun jinoiy javobgarlik haqida ogohlantirilgan bo'lishi shart. Lekin men oldingizda turgan hujjatlar ham ko'rib keldim. Mana meni qo'limda turgan o'sha ya'ni bayonnoma. Biz buni xulosa deb qabul qilishimiz kerak ekan. Mana shu bayonnoma bo'yicha hech bir ekspert jinoiy javobgarlik haqida ogohlantirilmagan. Bundan ko'rinib turibdiki, ushbu sud ekspertiza to'g'risidagi qonunni uchinchi bob 18-chi moddasiga asosan bu ekspertiza qayta o'tkazilishi shart. Ushbu moddada shunda yozilgan mana. Qo'shimcha sud ekspert xulosadagi bo'shliqlarni o'rnini to'ldirish uchun tayinlanadi va shu yoki boshqa sud eksperti, ekspertlar komissiyasi tomonidan o'tkaziladi. Xulosa asoslantirilmagan yoki uning to'g'riligiga shubha tug'ilganda yoxud unga asos qilib olingan dalillar ishonchli emas deb topilganda yoki sud ekspertizasi o'tkazilishining protsessual qoidalari jiddiy buzilganda qayta sud ekspertizasi tayinlanadi deb mana bu qonunda yozib qo'ygan. Bu yo men yozmaganman, yo Qobil Do'stov yozmagan, yo bu yerda ishtirok qilayotgan bironta shaxs yozmagan. Bu O'zbekiston Respublikasi qonuni. Bunga biz hammamiz amal qilishimiz shart. Demokratik jamiyatda yashayapmizmi? Qonun ustuvor bo'lishi kerakmi? Demak, bu qonun ham ustuvor bo'lishi shart. Bu yerda ko'rinib turibdi, berilayotgan bayonnomada hech bitta mutaxassis O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238, 240 moddasida belgilangan tartibda yolg'on xulosa berganlik uchun jinoiy javobgarlik haqida ogohlantirilmagan. O'shaning uchun bu berilgan xulosa dalillar maqbulligi to'g'risidagi plenum qarori talablariga asosan protsessual qonun talablari jiddiy ravishda buzilgan holatda olinganligi sababli nomaqbul dalil deb topilishi kerak hamda bu holat bo'yicha qo'shimcha ekspertiza tayinlanishi kerak, hurmatli sud. Mana mening fikrim shu. Jiddiy buzilgan taqdirda qayta sud ekspertizasi tayinlanishi belgilangan. Lekin Fuqarolik protsessual kodeksiga muvofiq sud ekspertizasi xulosasini ham mutaxassis fikrini ham sud o'zi qabul qilib, uni qabul qilish yoki uni inobatga olish olmasligini o'zi hal qiladi, mustaqil hal qiladi. Keyin jiddiy buzilgan holligini tasdiqlash uchun ham xuddi shunaqa
sudyaning o'zini xulosasi bo'ladi. Shuning uchun sudyaning o'zlariga havola qilinishi kerak bo'lsa, menimcha bu yerda jiddiy buzilish degan narsa ko'rilmadi, chunki asosiy elementlari 23-moddada belgilangan asosiy elementlar borligi uchun bu narsani bekor qilish maqsadga muvofiq emasligini hamda oxirgi qaror mazkur xulosani qabul qilish yoki qabul qilmaslik sudya sudyaga tegishliligini yana bir marta bildiraman. Ruxsat bersangiz replikamiz bor. Hurmatli da'vogarimiz mana faqat bu yerda jiddiy qonunchilik buzilishi yo'q. Shu sababli sud qabul qiladimi, qilmaydimi? Bu sudga havola degan bir nima deydi bir qisqacha yo'nalish bilan harakat qilyaptilar-da. Mani fikrim bo'yicha. To'g'ri. Her qanday berilayotgan ekspertiza xulosasi sud uchun, tergov uchun tavsiyaviy xarakterga ega. Xolasa qabul qiladi, xolamasa yo'q. Lekin qabul qilib qolsa noqonuniy manba bayonnomaga asoslanib, nima biz mag'lubiyat tan olib ikki qo'limizni ko'tarib chiqib ketishimiz kerakmi? O'shaning uchun hurmatli sud, bu dalillar maqbulligi to'g'risidagi plenum qaroriga ham to'g'ri kelmaydi. Bu O'zbekiston Respublikasi sud ekspertiza to'g'risidagi qonun talablariga mutlaqo zid. Shu sababli qaytadan ekspertiza o'tkazish shart deb hisoblayman. Hamda buni haqiqatda professional bo'lgan yoki Respublika Sulaymonova nomidagi Respublika sud med ekspertizasiga topshirilish kerak. Sababi ular qonunda belgilangan tartibda ogohlantiriladi. Ularning qo'lida litsenziyasi bor. Shu bilan birgalikda mana O'zbekiston Respublikasi Milliy universitetini qoshidagi nimada ham bor. Shular o'tkazish kerak. Nomingizga aniqlik kiritdingiz. Siz hozir mutaxassis chaqirish anaqasimisiz yoki qo'shimcha? Agarda bularning fikri bo'yicha, agarda hozir bular fikr bildirayaptilarki, yo'q, men shu xulosada qolamiz. Xulosada qolgan taqdirimizda ham mutaxassis kelganda ham shu narsa aniq oydin bo'ladi. Agarda sud lozim topsa, keling birinchi mutaxassislarni so'roq qilaylik, ilmiy asoslar bersin. Agarda mutaxassislari chaqirish masalasini lozim deb topmaydigan bo'lsa, unda qayta ekspertiza tayyorlab, Milliy universitet yoki Sulaymonova nomidagi sudmed ekspertizaga qayta tayyorlab. Xo'p, endi sizda mana shu qanaqadir shu Chirchiq davlat universiteti tomonidan, pedagog tomonidan nima bu qanaqadir bir nima ishonchsizlik bo'ladigan, tug'iladigan bo'lsa, nega o'sha paytda o'zida siz qanaqadir bir xat iltimosnoma kiritmadingiz? Men bu darajada qonun oyoq osti qilinib, bayonnoma qilinadi deb xayolimga ham kelmagan edi. Tushunarli. Prokuror yana qo'shimchangiz yo'qmi? Bu hozir jamoat tomonidan, hukumat tomonidan birinchi ikkita fikr bildirildi. Birinchi xulosa, xulosani muhokama qilishga rozi bo'lib, oradan vaqt o'tib, yana umum boshqa ekspertiza tayinlash haqida fikr bildirildi. O'shaning uchun bu masala ikkita fikrlash bo'lgani uchun menimcha o'zingiz qaror qabul qilasiz. Demak, sud o'z joyida ajrim qiladi. Ish bo'yicha tanaffus e'lon qilib, keyingi sud majlisiga ekspert mutaxassislarni ishga jalb qiladi. Hozir tashkilga tayin. Ularni birinchidan hayajonlantirib, hamda boshqa tomonga gaplarni, ularni shaxsiy fikrini ko'tarishi, shaxsiy fikrga ta'sir qilishi mumkinligi uchun ekspertlarni chaqirish masalasini qayta ko'rib chiqishni so'rayman. Bugunga tugadi. Protokolni olib, xulosani olib, professorlarga ko'rsatdik, ya'ni именно mana shu lingvistika bo'yicha tajribasi katta professorlarga ko'rsatsak, to'g'risini aytsam, ularni mana shablon qolib dedimi? O'sha lingvistik ekspertizani talabi qonunlariga va shabloniga umuman to'g'ri kelmagan, noprofessional darajada bu baholangan. Bo'lmasa huquqiy tomonlar advokatingiz. Ha, ya'ni neutral boya hozir sudda ham aytdim, ya'ni neutral fikr bildirilmagan. Uni o'ylaysiz, mana birinchi bandini o'ylasangiz, sudya qaror chiqaribdimi deb o'ylaysiz. Ya'ni ekspertlar Qobil Do'stov
uzr so'rashish shart deb yozib qo'yibdi-da. Ekspertiza xulosasiga nisbatan fikr mulohazalar nimalar aytdi? Masalan, buzilgan huquqiy buzilishlar bor va xulosasi qanaqa? Endi siz ekspertiza xulosasi deyapsiz, men bir ta ekspertiza bayonnomasini o'qidim. Xulosa emas. Men bayonnoma o'qidim. Bitta ekspertiza xulosasi, har bitta ekspertiza xulosasini o'ziga yarasha raqami bo'ladi. Bu yerda hech qanaqa raqam yo'q, bayonnoma deb rasmiylashtirilgan. Qolaversa har bitta ekspert xulosa berishdan oldin qonunda belgilangan tartibda jinoiy javobgarlik masalasi bo'yicha ogohlantirilgan bo'lish kerak. Bu yerda unaqa holatlar yo'q. Demak, jinoiy javobgarlik haqida ogohlantirilmagan har qanday mutaxassis xohlaganicha xulosa berish haqqi bor. Sababi uni bergan xulosasi uchun huquqiy oqibat yo'q-da. Uni hech kim hech qanday javobgarlikka tortmaydi. O'shaning uchun mana men bitta nima bayonnomada shunaqa holatlar bor, Qobil Do'stov uzr so'rashi shart degan holatlar ham bor-da. Hozir qanchalik asosli? U ekspertiza xulosasini har qanday ekspert o'zi berayotgan xulosasini qanday ilmiy asoslarga asoslanganligi to'g'risida xulosasida aniq belgilab berish kerak. Bu yerda oddiy ko'cha til bilan aytganda TDDda aytdan boshqa hech narsa yo'q. Asoslar yo'q, ilmiy asos yo'q. Ilmiy asos yo'q, hammasi o'zining shaxsiy fikri. Bundan tashqari mana shuncha qonun talablari borligini bila turib, shunaqa oliy ta'lim dargohini yuristi ham shu narsa qonuniy deb qo'l qo'yib yubdilar. Endi aynan bu xato kamchiliklari sud prosesi davrida advokat topishi shart emas. Oliy ta'lim dargohi o'zimiz ham vaqti kelganda oliy ta'limda o'qiganmiz. Ertaga shu yerda ta'lim olayotgan talabalar davlatimizning qaysidir tizimida ishga tushadi, ishlaydi. Ertaga qanchalik oliy ta'limdan bilimli, haqiqiy bir vatanparvar, yaxshi kadrlar tayyorlab chiqarilsa, u albatta mustaqil O'zbekistonimiz rivojiga xizmat qiladi. Lekin bunaqa bee'tiborlik bilan biron bir nima xulosa berildi, bee'tiborlik bilan kadr tayyorlanadigan bo'lsa, albatta biz uchun bu bilmadim mas'uliyat. Bunaqa tajriba o'zi odatda kuzatilmaydi, juda kam kuzatiladi, balki yo'q, kuzatiladi. Balki tajribasizlikdir. Lekin kuzatiladi. Voqiyati bilan bog'liq jarayon. Albatta, endi lingvistik ekspertiza masalan tajribam davrida ko'p marta kuzatganman. Bu holatlar yuzasidan u oldingi ishlarimizda hech qanaqa bir qonun talablari buzilishi boshqa holatlar bo'lmagan, o'shaning uchun bizda e'tiroz qilishga asos qolmagan. Mana bugun 7 ta 8 ta holat bo'yicha mana ko'rdinglar, bemalol asos keltirib ekspertlarmi, qonuniy ekspertlarmi bular? Endi u avvalambor ekspert kimligini mana sud majlisiga kelgan vaqtda aniqlab olamiz. Chunki qonun doirasida qiladi, chunki ular qonunda belgilangan tartibda litsenziya sertifikatga ega bo'lgan, o'zi tartib qonun qoidasi bor. Endi bilmaymiz, uni o'sha o'zlari kelsin, bular ekspert guruhi bor ekan, nimani pedagogik institutini to'qnashuv bo'lgan bo'lishi mumkinmi, siz nima deb xulosa berasiz? Men aynan sud majlisi davrida ham o'shani gapirib o'tdim. Bu yerda qanaqadir manfaatlar to'qnashuvi bo'lganki, lekin oxirgi qismida Qobil Do'stov ommaviy axborot vositalari orqali o'sha uzr so'rash, endi raddiya bildirish masalasi bo'yicha aniq xulosaga kelingan. Lekin asoslantiruvchi qism deymiz, endi biz shu narsaga o'rganganmiz, asoslantiruvchi qism deymizmi, endi bayonnomada o'sha yig'ilishda qatnashganlar fikri deymizmi, endi bayonnoma bo'lgandan keyin yig'ilishda qatnashganlar fikri haqida gapirsak aniqroq bo'lar ekan. U fikrda juda katta qarama-qarshiliklar bor. Ba'zi bir mutaxassislar aytgan bu o'zini shaxsiy fikri, ba'zi bir mutaxassislar aytgan xato qilgan. Endi to'g'ri, har qanday holatda berilgan ekspertiza xulosalari boshqalari ekspertiza xulosalari boshqalari sud uchun tavsiyaviy xarakterga ega. Sud xolasa qabul qiladi, xolamasa yo'q. Endi xolasa emas, qonun talablari asosida qonuniy qilingan bo'lsa, ertaga shundan sud majlisi davrida shu olingan xulosadan dalil sifatida foydalanish mumkin bo'ladigan bo'lsa, ish holatiga aniqlik kiritish bo'yicha asos deb hisoblanadigan bo'lsa, sud uni dalil sifatida qabul qilishi mumkin. Lekin bizning holatimizda bu protsessual qonunchilik talablari, shu bilan birga sud ekspertiza to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni talablariga mutlaqo zid ravishda berilgan bayonnoma bu. Thank you.
Hurmatli Human UZ kuzatuvchilari, siz sud jarayonini birgalikda kuzatdingiz. O'zingizga xos bir fikrlar, xulosalar chiqargan bo'lishingiz aniq, lekin mana shu yarim soatdan ko'proq bo'lgan ushbu sud jarayonini ko'ra olmagan yoki o'tkazib ko'rishga vaqti kam bo'lgan insonlar bo'lsa, ularga yakuniy bir xulosani, bugungi sud majlisidan chiqarilgan yakuniy xulosani aytmoqchiman. Ya'ni xulosa ham emas, bu jarayonning bir qismi. Ya'ni sudya jarayonni yana to'xtatishga va ushbu lingvistik xulosa bergan mutaxassislarni sud ishiga jalb qilish haqida qaror qabul qildi. Buni sabablari bor, chunki aynan lingvistik xulosa bo'yicha javobgar tomon, ya'ni Qobil Do'stov tomonidan va uning advokat tomonidan ushbu xulosaga ishonchsizlik bildirildi. Ya'ni aynan shu xulosada qonun buzilish holatlari ro'y berganini va xulosa ular aytgan talablarga, ya'ni ular aytgan emas, balki qonun talablariga muvofiq emasligi sababli bu jarayon to'xtatib turishni va aynan shu jarayon bo'yicha xulosa bergan mutaxassislarni sud ishiga jalb qilishni so'ragan edilar. Mana shu so'rov qondirildi. Demak, ekspertiza xulosasini bergan mutaxassislarni, lingvistlarni sud ishiga jalb qiladigan bo'ldi. Va sud ishining navbatdagi majlisi joriy yilning 12 noyabr kuni soat 16:00 ga belgilandi. Demak, Human UZ bilan ushbu sud jarayonlarini kuzatishda davom eting. E'tibor uchun rahmat.